Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bugun oldi topdim. Ihromlarni kiyib yana inshaalloh hoji tog'alarimiz, hoji onalarimiz hammalari Toifga borib, Alloh nasib qilsa, bugun yana umra qilishadi hammalari. Savobini kimlargadir bag'ishlaydiganlar bag'ishlab, savobini ko'rsatib hammalarini. Hoji tog'alarimiz, hoji onalarimiz Toifdagi miqotga yetib kelishib, inshaalloh kirishib, niyatlarni qilishib, Alloh nasib qilsa hozir qaytib borib yana umra qilamiz Xudo xolasa. Xudo xolasa hozir kirishib, anchalari kirib ketishdi. Biz ikkinchi avtobusda keldik. 110 tadan oshiq hojimiz bor, 114 ta. Hozir inshaalloh hammalari kirishib nafl namozlarini o'qishib Xudo xolasa qaytib borib umra qilishadi. Kimlargadir bag'ishlamoqchi bo'lgan bag'ishlaydi, o'zi uchun qilaman deganlar yana o'zi uchun qiladi. Ota-onalarini haqqiga, o'tganlarni haqqiga qiladiganlar o'tib ketganlariga savobini bag'ishlashaveradi Xudo xolasa. Shu hojilarimiz kirishib, shu yerda kirakat namoz o'qishib, Xudo xolasa chiqib niyatlarni qilamiz. Umraga inshaalloh. Masjiddan to'rtta masjid degan nihoyatda. Imomni minbari ham o'zgacha ekan. Hoji tog'alarimiz Kim sog'indi mana mash akalarni? Sog'inganlar bormi mash akalarni? Yalla yalla haji. Yalla ya haji, yalla ya haji. Yalla ya haji. Yalla ya haji. Assalomu alaykum. Xudo xolasa mana hojilarimiz bugun Toif shahriga borishib miqotda umrani niyat qilib yana ikkinchi marta umra qilishga harakat qilib, Xudo xolasa mana hammalari Baytulloh sari kirib ketishyapti. Mehmonxonamizga shu yerdan to'g'ri kirib, o'sha oraliqdan kirib, Xudo xolasa mehmonxonamiz sari ketsak ham bo'laveradi. Hoji tog'alarimiz, hoji onalarimiz kirib ketishyapti. Nasib qilsa shu asrgacha umrani qilib tugatib, Xudo xolasa
Şam diyeyim okup ki. Mekhanalar kaçsa, çatlarlar. Maşallah. Makka'ga borganda bir rakat namozni 100 ming rakatga yetadigan Masjidul Haramda namoz o'qimay bozorda nima qilasiz? Ishonaveringlar, sizlar aytayotgan ash latta puttalar, hoji ayalar, hoji otalar, o'zimizni qora suvimizda bor. O'sha yerda ham Xitoyda shirpatrep akalar. Faqat u yerda Masjidul Harom bor, Masjidul Nabaviy bor, qadriga yetaylik. Ka'batullohga qarab turishlik ibodat degan. Uxlasak ham o'sha yerda uxlaylik, damasak ham o'sha yerda chiqmaylik o'shadan.